xodima Abror Muxtor Aliga bog'landik. Marhamat, Abrorga eshitasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Abror aka. Abror aka. Labbay, assalomu alaykum. Eshitasiz. Endi hozir savol tug'iladi. Maturidiyning mana shu islom ilmi va kalom ilmiga qo'shyapti. Nihoyatda yuksak shu ko'plab mamlakatlardan 70 ga yaqin ulamoning, islomchilar, olimlar, nufuzli ta'lim muassasalari, ilmiy tadqiqot markazi rahbarlarining tashrif buyurganining o'zi ham shundan dalolat emas. Bu ma'noda Maturidiy hazratlarining masalan shu kalom ilmiga qo'shgan hissasi bugungi kun uchun, bugungi avlod uchun qanchalar rahmatli, shular haqida Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va sallatu ala rasulillah va ba'd. Albatta, Imom Maturidiy rahimahulloh haqlarida gap ketar ekan, o'sha 3-chi asr, Hijriy asrning 3-chi asrida islom ummatining aqida borasidagi turli tashqi xuruchlardan himoyalanishligiga ehtiyoj tug'ilgan. O'sha davrlarda islomni o'sha qonxo'rlik dini qilib targ'ib qilishlik avjiga chiqqan o'rinlarda Imom Maturidiy va o'z zamonasida Imom Ash'ariy kabi ulug' ikki zot maydonga chiqdilar va kalom ilmi asosida aqidani himoya qilishdi. Bularni o'rganish bugungi kunda dolzarbligi hamon, ya'ni dolzarb bo'lib turishligi Islom ummatiga nisbatan salbiy fikrlarni oldini olishlik uchun dolzarbdir. Bugun mana bizni yurtimizda bu zot Imom Maturidiy rahimahullohni ya'ni ahamiyatlari, kalom ilmiga bo'lgan qo'shgan hissalari to'g'risidagi anjumanlar uyushtirishdan ko'zlangan maqsad ham shu. Chunki hozirgi vaziyatni aqli ongi joyida bo'lgan inson kuzatsa, islomni qonxo'rlik dini qilib ko'rsatishga urinayotgan toifalarning deyarli 100%i Imom Maturidiy ta'limotidan uzoqlashgan odamlar. Ular islomni asl mohiyatidan emas, o'zlarining siyosiy maqsadlaridan kelib chiqib talqin qilishga uringan odamlar. Bu talqinni oldini olishlik uchun Imom Maturidiydan boshqa ta'limotga biz murojaat qila olmaymiz. Chunki islomni qonxo'rlik dini, buzg'unchilik dini, bosqinchilik dini qilib ko'rsatishga urinadiganlarga yagona yetarli yetuk raddiyalarni albatta Imom Maturidiyning ta'limotlarida ko'rishimiz mumkin. Bu endi umumiy ma'noda aytilayotgan gaplar, lekin ilmiy asosga biroz chuqurroq kiradigan bo'lsak, Imom Maturidiy Qur'onni qanday anglash kerak, hadislarni qanday tushunish kerak, Qur'on oyatlarining hammasining dalolati bir xil narsaga dalolat qiladimi? Hadisi shariflarning hammasi bir xil narsalarga dalolat qiladimi? Mana bu klassifikatsiyani ishlab chiqqan insonlarni imomi hisoblanadi. Ya'ni hamma hadisni oldik, o'shanga bitta qo'ymasdan to'g'ridan to'g'ri amal qilib ketaveradimi? Qur'oni Karimning har bitta oyatini olgan joyimizda amal qilib ketaveradimi? Mana bu masalalarda o'z onda amal qilish kerak bo'lgan oyatlarni o'zini usuli, metodologiyasi borligini, hadisi shariflarni ham hammasi bir xil amal qilishlik uchun hammasi vojibni, farzni ifoda qila olmasligini va bu kategoriyalarni alohida o'rganib chiqish lozimligini o'rtaga qo'ygan imomlar hisoblanadi. Bugun nimaga siyosiy islomni qonxo'rlik dini qilib ko'rsatishga urinadiganlar eng ko'p takrorlayotgan narsasi emishki, Imom Maturidiy ahli sunna val jamoanindan emasmish. Nima uchun bunday deyishadi? Chunki u qonxo'r, u jinoyatchi, u radikal tushunchadagi islom niqobini ostiga kirib olgan jinoyatchilarning asl basharalarini faqat va faqat Maturidiy ta'limoti ocha biladi. Maturidiy ta'limotini yaxshi o'rgangan odam bu tushunchadagi radikal qarashlarning botil ekanligini isbotlaydi. Mana nima uchun bizga ahamiyati muhim. Yer yuzida terror tashkilotlari nomi bilan harakat qilayotgan, tinch aholilarni o'ldirishlik uchun qo'liga qurol ko'targanlarning 100%i Imom Maturidiylarga qarshi bo'lgan odamlar, ularning ta'limotidan uzoqlashgan odamlar. Mana nima uchun biz Imom Maturidiylarni ilmiy asosda chuqur bugun o'rganishimiz kerak.
Bugün shunday xoinlar ham chiqyaptiki, musulmonlarning tarqoqlikka olib keluvchi aqidaviy oqimlarga qarshi kurashda qo'l keladi. Demak, Abu Mansur Maturidiy ham mana shunday turli aqidaviy masalan ziddiyatlarga qarshi ta'limot olib borgan, shundaymi? Albatta, o'sha o'z zamonasida Mu'taziliy deb tanilgan davlat o'sha Abbosiylik hukmronligini ma'lum bir manhalasini qo'lga kiritgan aqidaga qarshi, undan tashqari Jahmiya deyiladi, undan tashqari Xavorijiylik deyiladi. Bir qancha turli fikr bilan islomni o'zining shaxsiy dunyo qarashiga burib tushunishga urinadiganlarga yagona raddiya immunitet Maturidiylik yoki Ash'ariylik aqidasi hisoblanadi. Bizni Movarounnahr 100% Maturidiylik aqidasi bilan o'zining dinini himoya qilib kelgan bugunga qadar. Endi 30-40 yil yoki uzog'i bilan 100 yilga borib bormagan yangi fikrda chiqqan hozir yosh bolalar Maturidiylik aqidasini xatoga adashganga chiqarishga urinish ko'zga ko'rinib qoldi. Hozir shunday xiyonatlar ko'zga ko'rinyaptiki, emishki Imom Buxoriy bilan Imom Maturidiy aqidasi o'rtasida farq bormish. Emishki Imom Maturidiy ahli sunnadan emasmish. Mana bu xiyonatlar yuzaga chiqib qolganligi uchun bugun biz Maturidiylikni qayta jonlantirishimiz kerak. O'zi jonli bu ta'limot, lekin biz buni o'rganishimiz kerak. Qarshimizda turgan islom nomi bilan yovuz maqsadlarini amalga oshirishga urinayotgan radikallarga Maturidiy ta'limotidan boshqa himoya qila oladigan usulimiz yo'q, metodimiz yo'q. Shuning uchun bu o'ta ahamiyatli hisoblanadi. daqiqalardan. Xo'p, rahmat. Haqiqatda hozir suhbatdoshimiz ta'kidlaganlar. Alo, domla? Labbay. Rahmat, katta-dom. Salomat bo'ling. Xo'p, charchamang, rahmat. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Qadrdon birodarlar, bugun O'zbekiston 24 89.7 deyishdimi? Xullas radiodan telefon qilishdi. Bugun hozir Samarqandda Imom Maturidiy rahimahullohning ya'ni ta'limotlari to'g'risida butun dunyodan xalqaro ya'ni islom olamidan ulamolar yig'ilgan, bu borada ilmiy suhbatlar, konferensiyalar bo'lyapti. Bizdan ham bir necha vakillar Toshkent Islom institutidan, Islom sivilizatsiyasi markazidan, diniy qo'mita, imomlar, bu sohaga aloqador bo'lgan ulamolar kengashlari, muftiyot, odamlar ketishdi. Alhamdulillah, hozir juda yaxshi, chiroyli vaziyatda davom etyapti. Menga qisqaroq bir suhbatga savollarga javob berishimni iltimos qilishgan edi. Hozir jonli ketyapti bu ham. Hozir o'sha Samarqanddagi bo'layotgan konferensiyadan ham ulashsa kerak. Shu O'zbekiston 24 radiosida jonli muloqot bo'lyapti. Sizlarni ham bunga sherik qilay dedim. O'zi safardan kelganimizdan keyin biroz ishlarimiz ko'payib, ilmiy suhbatlarimizga imkoniyatimiz bo'lmayroq qoldi. Inshaalloh buni yo'lga qo'yib olamiz. Biz Imom Maturidiy rahimahullohning aqidalari to'g'risida jon kuydirgan paytimizda biz qandaydir bir mavhum, asli yo'q, faqat qandaydir bir figura qilib olib chiqib, mana shunga ergashamiz degan yuzaki fikrlarni gapirmagan edik. Va buning o'ta jiddiy va chuqur, o'ta ahamiyatli mavzu ekanligini bildirish maqsadida suhbatlarimizda bunga urg'u berardik. Buning ahamiyati qachon musulmonlarga, xossatan o'zbek zabon musulmonlariga bilindi? Xossatan shu Yusuf Davron nomi bilan Imom Maturidiylarni ahli sunnadan emas, adashgan, dalil sifatida aqliga ergashgan odamlar, kitobi sunnatni qabul qilmaydigan odamlar, salaf ummatga ziddiyati bor, sahobalarni haqorat qilgan degan quyruqli, dumi bor yolg'onlarni aylantira boshlaganida o'zbek tilida. Ana o'shanda xalqimiz, musulmonlarimiz ko'zi biroz ochildi.
ye deyişti, to'xta deyişti. Maturidiyni ahli sunna emas deyapti bular degan gaplarni eshitardik. O'zbeklardan bu gapni eshitmagan edik. Endi o'zbeklar orasida shu gapni gapirish boshlandi. Haqiqatda bu xatarli voqea ekan degan gapni ayta boshlashdi va xalq, ya'ni ziyoli qatlam islomni to'la to'kis tushunmasa-da, ya'ni ongli ravishda qanoat hosil qiladigan tushunchada ergashmoqchi bo'lgan odamlar bu masalaning xatarini ko'rishdi. Ha, Imom Maturidiy rahimahullohni ming yillar mobaynida ahli sunnaning imomi deb kelayotgan bu ummat 100 yil atrofida arablarning ichida, arablarda chiqdi birinchi bu hodisa. Arablarning ichida, biz millatchilik ma'nosida aytmayapmiz, arablarning ichida Usmoniy xilofatiga xiyonat qilgan bir oila va uning ideologik rahbari ta'limotlari asosida jonlantirildi. Ular bu gapni gapirishni boshlashdi. Al-Maturidiyya laysa min ahli sunna degan gapni baralla gapirishni boshlashdi. Emishki Maturidiylar ahli sunnadan emasmish. Bu gapni keskin xulosa bilan gapirishdi. Oldin xulosani gapirib olib, keyin unga dalil keltirish bularning uslubi. Yusuf Davronning ham suhbatlariga e'tibor qaratsangiz, oldin dalillarni keltirib, keyin xulosa yasamaydi. Oldin boshida xulosa yasaydi, aytadiki, ahli sunna val jamoa adammas, Maturidiylar adashgan, dan boshlaydi gapni. Keyin shu gapini qo'llab-quvvatlash uchun dalillarni kesib, yirtib olib kelib, atrofidagi odamlarni ko'zini shamg'alat qiladi. O'zini ko'zi shamg'alat bo'lib qolgan. Men taxminim bo'yicha qasddan qilyapgan bo'lsa, dindan chiqadi deb aytganman avvalam. Chunki haqiqatni qasddan bunaqa burishlik iymonga tahdid qiladi. Bu odamni o'zini ko'zi shamg'alat. Orqasida o'tirgan o'sha doktorlari, orqasida buni orqasidan o'zbekcha gapirtirib, o'zbek zabon musulmonlar auditoriyasini ixtilofga, imomlarini adashganga chiqartirishga harakat qilib urinayotganlar salafiy tushunchadagi odamlar. 100 yildan ortiq tarixlari yo'q bularni. Men hozir o'sha kutdim Yusuf Davronning zohir haqidagi kalimasidagi ochiq oydin xiyonatini oshkor qilganimizdan keyin chiqib uzr, tavba, ma'zur qilishligini kutdik, lekin bulardan bu tavba zohir bo'lganligi yo'q. Bular xiyonatlariga bel bog'lashgan odamlar ekan, davom etishyapti. Men hozir ba'zi vaqtlar ba'zi masalalarni bir chekkaga surib, astoydil Yusuf Davronning o'sha zohir haqidagi aytgan gaplarining xiyonatlarini ochish uchun o'tirmoqchiman. Bu biroz chuqurroq ilm bo'ladi. Kalom ilmiga tegishli, aqida matnlariga tegishli gaplar bo'ladi. Inshaalloh 4 dars bo'lar, 5 dars bo'lar. Yusuf Davronning xiyonatini inshaalloh ochamiz. Uni inshaalloh telefon bo'lib qoldi, yana radiodan qilishyapti. Menimcha yana Maturidiy ta'limot haqida savollar bo'lsa kerak. Lekin u Yusuf Davronga o'xshagan, mana shunaqangi Maturidiylikka xiyonat o'qlarini otayotganlarni inshaalloh javobini ilmiy asosda endi astoydil berishlikka bel bog'ladik. Atrofimizda ilm ahllari tavsiya takliflari bor, katta-katta ahli ilmlar, o'sha doktorlar, ya'ni bu doktorlar ichida Turkiya, Misr, Saudiya, hattoki Yevropada o'qiyotgan ulamolar ham biz tarafda turishibdi. Inshaalloh buning javobini beramiz. Assalomu alaykum. Abror aka? Labbay. Aloqada o'tiraman, o'g'laymiz. Xo'p. Yana ulashyapti. Inshaalloh suhbatni davom ettiramiz. Qahva beringlar. Imom Buxoriy xalqaro ilmiy tadqiqot markazi vaqtli kun maktabiga tashrif rejalashtirilgan. Bar do'stlarimizga minnatdorchilik bildirib o'tamiz. Endi ayni paytda yana biz bilan efirda Toshkent Islom universiteti axborot markazi rahbari Abror Muxtor Ali bo'ladilar.
va u kishiga savolimiz mana shu kalom ilmining asosi Hazrat Maturidiy ta'limot haqida juda ko'p gapirilyapti hozir ommaviy axborot vositalarida ekspert doiralarda ularni masalan ilmini o'rganish borasida mamlakatimizda yoki butun dunyoda olib borilayotgan tadqiqot ishlari yetarli deb o'ylaysizmi bunga biz qanchalik o'rganyapmiz shu ta'limotni marhamat efirda Xo'p, Imom Maturidiy rahimahullohning ta'limotlarini bugungi kunda tabiiyki yetarli tarzda o'rganilmayapti. Buni sabablari bir necha unsurlari bor. Birinchi sabab Imom Maturidiy rahimahullohning ta'limotlariga qarshi hujum qiluvchi toifalar dastlab haligi zohir bo'lmaganligi birinchi sabablaridan. Chunki Imom Maturidiyning ta'limotlari asosan islom nomidan gapiradigan radikal qarashlarga qarshi ishlatilgan. Har doim u kishi maydonda Imom Maturidiy sifatida tanilishlari ushnaqangi toifalarga raddiya berish asosida yuzaga chiqqan. Bu raddiyalar ming yillar mobaynida o'zini kuchini saqlab kelgan. Har doim adashgan toifalar chiqsa, ularning ideologik og'ishlari, ideologik ya'ni noto'g'ri ta'limotni tarqatishlariga raddiya sifatida Maturidiy ta'limoti qo'llanilgan. Orada bir necha muddat bunaqangi radikal tushunchalar yuzaga chiqmaganda Maturidiy ta'limotiga murojaat ham kamaygan, pasaygan. Lekin mana bugun dolzarblik nuqtasi yana qaytadan ko'rinyapti. Bugun o'ziga Hizbut Tahrir nomini berib olgan yoki o'ziga qurol ko'tarib men jihod qilyapman deb jinoyat ko'chasiga kirib olgan, o'zini islomning xaloskori deb nomlab olib insoniyat nomidan jinoyat amallarini qilayotganlarning kasali ideologik kasal. Bu kasalning davosi Maturidiylik ta'limoti. Shuning uchun bunga urg'u berish kerak joylarda buni ta'limotlariga qaytadan jonlantirish, kitoblarini tarjima qilish, mutaxassislarni jalb qilish albatta lozim va lobut. Chunki muolajani zohiriy bosim yoki har turli senzura orqali ya'ni yechib bo'lmaydi. O'xshagan mavzularning yechimi ya'ni jaholatga qarshi ma'rifat adashgan toifalarga qarshi to'g'ri aqidani yoyish bilan bo'ladi. Albatta mana shunga qodir urinish hatto davlat miqyosida bunga ahamiyat qaratish ni tagida shu narsalar yotibdi. Mana Abror aka o'zingizga yaxshi ma'lum yurtimizda keyingi yillarda mana shu ayniqsa 3 yil mobaynida ekstremistik va terroristik tuzilmalarning buzg'unchi g'oyalari ta'siriga tushib qolgan 20 mingdan ziyod fuqaro maxsus hisobdan chiqarildi. Turli jinoyatlarni sodir etgan, lekin xatosini tushunib yetganlarni afv etish yuzasidan prezidentimizning ko'plab farmonlari qabul qilindi. 4000 ortiq kishi jazoni o'tash joylaridan ozod etildi. Umuman yurtimizda mana shunday shu islomga berilayotgan e'tibor haqida ham tinglovchilarimizga qisqacha ma'lumot berib bizni yurtimizda islomga islom e'tiqod din sifatida berilayotgan e'tibor tahsinga loyiq. Albatta bu insoniy faktor sifatida ba'zan xato kamchiliklar insondan sodir bo'ladi, lekin o'sha xato kamchiliklarni isloh qilib to'g'ri tomonga yo'naltirilsa inson jamiyatni rivojlantirish uchun eng asosiy faktor hisoblanadi. Dinga bo'lgan, islomga bo'lgan e'tibor O'zbekistonda hozir juda yuksak darajada, hattoki mana Misrdan, Turkiyadan va boshqa Urdundan, Ommondan har turli joydan ulamolar kelib buni e'tirof qilishyapti. Islom sivilizatsiya markazi tashkil qilinishi O'zbekiston tarixida to'g'rirog'i Movarounnahr tarixida eng katta ishlardan biri hisoblanadi. Bu markaz 100 yillar, asrlar mobaynida inshaalloh xalq uchun, millat uchun xizmat qiladigan ilmiy markaz bo'ladi. Islom oliy ma'hadi, Buxoroda Mir Aram madrasasini oliy madrasaga aylantirilishligi, yana Termizda madrasalar ochilishligi, Samarqandda hadis maktablari ochilishligi, Marg'ilonda fiqh maktablarini tashkil qilinishligi, mana Imom Maturidiy haqlarida umumjahon xalqaro konferensiyalar uyushtirilishligi,
kitoblar tarjima qilinishligi, madrasalar, maktablar, yana masjidlar bino qilinishligi, bu juda katta urinish. Undan tashqari hali siz o'zingiz ishora qilib o'tganingiz, o'sha ba'zi xatolar yuzasidan noto'g'ri ta'limotga moyil bo'lib qolgan yoki tuhmat bilan bu qora ro'yxatga tushib qolganlardan 20 mingga yaqin inson afu qilinishligi, ularni oqlanishligi juda katta qadam, bu mamlakat bo'yicha olamshumul hodisa hisoblanadi. Buni musulmonlar biz to'g'ri tushunib, bu masalada xalq o'laroq jamiyatni kelajagiga manfaatli shaxs bo'lib yetishish maqsadida maqsadni birlashtirishimiz kerak. Albatta bu maqtovga loyiq ishlardan hisoblanadi. Mana xabaringiz bor, Imom al-Maturidiyning qalamiga mansub asarlarining soni 15 ga yetib qoladi. Bularning ikkitasi bizga yetib kelganligi ma'lum. Mana shu asarlarda ko'proq qaysi masalalarga e'tibor qaratiladi? Yana shu aqidaviy masalalarmi? Albatta, o'zi aslida Imom Maturidiy rahimahullohni Ta'vilot ahli sunna degan tafsir kitoblari bor, Kitobi Tavhid degan kitoblari, bular bizgacha yetib kelgan kitoblar. Undan tashqari Imom Maturidiy rahimahullohga tegishli deb aytiladi. Imom Abu Hanifa rahimahullohni Al-Fiqhul Akbar nomli yoki Al-Fiqhul Absat nomli kitoblariga yozgan sharhlari. Bular Abu ya'ni Imom Maturidiy rahimahullohni asliyatlarini ko'rsatadigan ilm. Ya'ni bu nima? Abu Hanifa rahimahulloh fiqh masalalarida usul tashkil qilgan zot sifatida tarixda ma'lum bo'lsalar, aqida masalalaridagi usulni, ya'ni bugungi kun tili bilan aytganda metodologiyani ishlab chiqqan inson sifatida tarixdan mashhurlar. Bu kishi aqidada odamlar adashib ketishlarini oldini olish uchun Qur'onni qanday tushunish kerak? Ahli sunna val jamoa ulamolari Qur'on oyatlarini qanday maqomda tushunish kerak? Hadis shariflarni qanday tushunish kerak? Mana shu asoslardagi usullarni ishlab chiqqanlar. O'shaning uchun kitoblarida e'tibor qaratilsa, masalan, dalillarni to'rga bo'lganlar. Rivoyat subuti qat'iy, dalolati qat'iy, subuti qat'iy, dalolati zonniy, subuti zonniy, dalolati qat'iy, subuti zonniy, dalolati zonniy qilib bo'lganlar. Mana bu to'rtta taqsimot musulmon ummatining aqidasini qiyomatgacha muhofaza qiladigan metodologiya hisoblanadi. Buni yaxshi o'zlashtirgan musulmon odam bugungi kundagi radikal qarashdagi odamlarning aldovlariga hech qachon uchib ketmaydi. Maturidiy ta'limotini yaxshi o'rgangan odam, u Imom Maturidiyning metodlari bilan qurollangan inson, ya'ni ilmiy ma'noda, ma'rifiy ma'noda qurollangan inson hech qachon Hizb ut-Tahrir jamoasini oldida yengilib qolmaydi. Hech qachon xavorij qo'liga qurol ko'targan odamlarning aldovlariga uchib ketmaydi. Imom Maturidiyning asarlarida mana shu narsani ko'rish mumkin. Matnlarni qanday tushunish kerak? Nima uchun bunday tushunish kerak? Qanday amal qilish kerak? Nima uchun bunga amal qilish kerak degan savollarga o'ta daqiq, o'ta asosli ravishda javob ko'ra oladi. Hatto bugun Yevropada rivojlangan falsafalar bor. Kant ta'limoti deymiz. Emmanuel Kantning aql nazariyasi to'g'risidagi ta'limotlar 100% Imom Maturidiy aqida ta'limotlaridan ko'chirilgan. Ular tan olmasligi mumkin Aqidatun Nasafiyani sharhida aqida aqlga berilgan ta'rifotlarni so'zma-so'z tarjima qilinsa, Emmanuel Kantning aql nazariyasi to'g'risidagi ta'limotlar bundan ko'chirilganini ko'riladi. Biz Yevropaning falsafasida o'ta yuksak e'tiborda bo'lgan Emmanuel Kantni yevropaliklar qanday qadrlasa, biz Imom Maturidiy, Imom Ash'ari, Imom Abul Mu'in Nasafi, Imom Umar Nasafi kabi zotlarni ham mana shunday qadrlashimiz kerak. Chunki bularning nazariyotlari bizni aqida borasida to hayot ekanmiz himoya qilishlik uchun asosiy metodologiya hisoblanadi. Abror aka, yana bitta savolda shunda, Imom al-Maturidiy fikricha insonlarning yomon xulqli ishlari, gunohlari Allohning irodasi bilan, lekin uning roziligisiz amalga oshiriladi. Alloh taolo insonlarga o'z erkini qo'liga bergan holda yaratgan, ya'ni uning harakatlari azaldan taqdir etib qo'yilgan bo'lsa-da, insonning ba'zi ishlarga sohib ixtiyorligini ham bergandir deyiladi. Endi mana shu narsaga izoh berib o'tsangiz, hozir islom olamida mana shu qarashlarga munosabat qanday?
Bu masala o'sha Alloh subhanahu va taoloning iroda va xohish sifatlariga bog'liq ta'riflarda keladi. Ya'ni Mu'tazila toifasi bor. Mu'tazila bugungi kunda Hizbut Tahrir jamoasi. O'sha Mu'tazilalardan ta'sirlangan jamoa. Ular aytadiki, yaxshilik, yomonlik Allohdan bo'lishligi to'g'ri emas deyishadi. Nimaga? Chunki yomonlik Allohdan bo'lsa, yomonlikni qilgan Alloh bo'lib qoladi. Allohni bu ma'noda biz yomon ishni qilgan deya olmaymiz-ku deb aqlini ishlatishadi. Imom Maturidiy aytadilarki, yo'q, yaxshilik, yomonlikni yaratuvchisi Alloh, lekin yaxshilik va yomonlikni qiluvchi shaxs javobgar yoki mukofotga loyiq bo'ladi. Bu yaxshilik va yomonlikni, masalan, yomonlikni sodir qiluvchini biz tarix ma'nosida yomonligini yomon ko'rishligimiz, uni yaratuvchi zotni yomon ko'rgan bo'lmaymiz, qilgan shaxsni yomon ko'rgan bo'lamiz deydi. Biroz chuqurroq ta'limot bu, lekin bu joyda o'sha ahli sunna val jamoaning imomi Imom Maturidiy aytadilarki, insonning amallari uning kasbi, inson ixtiyorga, juz'iy ixtiyorga ega. Yaxshilikni qilsa mukofot oladi, yomonlikni qilsa jazo oladi. Bu borada imom ya'ni Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning qissalarini keltirishgan. Bir o'g'ri qo'liga tushganda, o'g'rini jazolash uchun Hazrat Umar olib kelib jazoga tortganlarida o'g'ri aytganki, nima uchun meni jazolayapsiz? Axir bu o'g'irlikni ham Alloh taolo yaratdi-ku menda, deydi. Deganda Hazrat Umar aytadilarki, to'g'ri, sen o'g'irlikka harakat qilganing uchun Alloh taolo senga o'g'irlikka imkon qilib berdi. Lekin o'g'rini jazolashni ham Alloh menga buyurgan deb uni jazolaganlar. Mana shundan kelib chiqib, Alloh subhanahu va taologa bunaqangi yomon ishni nisbat berilmaydi. Lekin bir inson yomonlikka urunsa, harakat qilsa, Allohning adolati shuki, yomonligini qilma, rozi emasman deydi. Qilaman desa yaratib beraveradi. Chunki uning hisobini albatta olishligini bilganligi uchun. Mana shu nozik, o'ta inja chiziqda Maturidiylar ahli sunnaning aqidasini himoya qilgan. Agar yo yaxshilik yomonlik faqat bandani o'zidan deyiladigan bo'lsa, xuddi bugungi Mu'tazilalar, ya'ni Hizbut Tahrirga o'xshab, xalifa qurmasak jamiyat yaxshi bo'lmaydi, oldin xalifani qurib olishimiz kerak, keyin jamiyatni yaxshi qilishimiz kerak degan botil aqidada siyosiy urunishlariga dinni niqob qilib olishadi. Mana bu narsadan qutulish uchun biz Maturidiy aqidasidan foydalanishimiz kerak. Mavzu biroz nozikroq, umumiy xalq tushunadigan soddaroq tilda gapiryapman men, lekin bu borada katta-katta bir darslar uyushtirish zarur hisoblanadi. Abror aka, hozir xayrlashmay turamiz siz bilan, balki hozir tilochimizdan telefon orqali murojaat bo'ladi, balki savoldir, balki fikrdir. Xo'p, eshitgandan keyin yana savol javobni davom ettiramiz. Marhamat. Xo'p, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Zamondosh, qardosh, domlalar, sizlar juda yaxshi Maturidiy bobomiz haqida, o'sha din sohasining ulug' ulamolari haqida suhbat uyushtiryapsiz. Men tinglab turibman. Haqiqatan ham bu o'sha Maturidiy bobomning asosiy falsafasi bu naql va aqlning o'sha shariatga mulohazalari bo'lgan deb o'ylayman. Buni eshityapman ham. Albatta, hozirgi yoshlar o'sha payg'ambarimiz aytganlaridek, mana shu eshituvchi ham, xo'p, domlalar ham har bir narsani to'rt jihati bo'lgan. Mana shu payg'ambarimiz odamlarni xurmoga o'xshatganlaridek, hali asl arab, nasl arab, asal arab, kasal arab bor degan. Shuning uchun siz aytayotgan hozirgi yoshlar ham o'sha asli nima, kasali nima, haqqisini bilmay ketayotgan o'sha yoshlardir. Shu meni fikrim shu narsaki, o'sha yoshlarni sizlarga o'xshagan o'sha aqli dono kishilar katta auditoriyalarda o'shani biz ham bilamiz. Din sohasini ikkalasini qo'shilgan holatda o'sha g'oyani biz tatbiqlash kerak. Albatta, o'sha chetdagi ayrim o'sha dinga qarshi biz nom bilan o'tganmiz, ayrimlar boshqa. Albatta, Toshkentimiz bu, albatta men ishonaman, bu dinning ikkinchi nima deydi, makkasi aylanishiga aniq. Biz chunki tinchlik siyosatimiz, xo'p, mana shu xalqlarni barqarorlik siyosati, mana shu din sohasini aziz avlodlar ulug'laganlaringiz uchun
sizlarga. Men bitta fikr ham savol, o'sha fan bilan din sohasidagi qandaydir jurnal chiqarish kerakmi deb o'ylayman. Rahmat e'tiborlaringiz uchun. Rahmat. Marhamat Abror aka, oxirgi taklifga nima degan bo'lardingiz? Yaxshi taklif qilyaptilar. Islom ta'limotida fanlarni din sohasi, fan sohasi deb ajratilmaydi. Biz savol bergan akamiz yoki kimliklarini bilmadim. Sohalarini bilsak balki o'zlarining sohalariga munosib javob berardik. Lekin islom dinida din alohida, fan alohida degan tushuncha xatoning boshi hisoblanadi. Islom dini aqida, e'tiqod borasida har bir musulmon odam teng huquqli. Har kim Allohga iymon keltirishlikka haqqi bor. Lekin fan sohasida mutaxassislikka yo'nalish islomning buyruqlaridan hisoblanadi. Yer yuzida yagona din o'zining ta'limotlarini iqro bilan boshlagan. O'qi bilan boshlagan. O'qishlikni aynan insonni rivoji, ya'ni taraqqiyoti uchun omil qilib belgilagan. Islom tarixida, masalan, o'sha O'rta asrlardagi 8, 9, 10, 11, 12, 13-chi asrlardagi uyg'onish davri, Renessans davridagi barcha musulmon ulamolar bugungi kundagi taraqqiyotning tamal toshlarini o'rnatishgan. Ularga bu musulmonchilik bilan fanni ajratish talab qilinmagan ularga. Katta Baytul Hikma nomi bilan mashg'ul bo'lgan Bag'doddagi donishmandlar uyi, men o'shani doim misol qilib keltiryapman. Bugungi kunda Toshkentda qurilayotgan islom sivilizatsiyasi markazi sifatida tashkil bo'lgan o'sha o'z davrida. Abbosiylardan Harun ar-Rashid buni tamal toshini o'rnatgan. Ma'mun davrida bu cho'qqiga chiqqan. Ma'mun musulmon ulamolarining e'tiqodlari, undan tashqari nasroniy ulamolarining e'tiqodlarini surishtirib o'tirmasdan fan uchun xizmat qilishlari uchun markazni markazlashtirgan. Ya'ni o'sha Baytul Hikmani u markazga yig'ilishib, u joyda Ibn Mosavayhga o'xshagan nasroniylar, u joyda Sahnunga o'xshagan nasroniylar, u joyda Abu Musa Xorazmiyga o'xshagan musulmonlar, Beruniyga o'xshagan musulmonlar teng huquqli ravishda ilmiy asosni ya'ni o'rtaga qo'yishgan. Bugun Yevropa raqamli texnologiyalarni ta'bir joiz bo'lsa, oddiy bir telefonni ichida xorazmlik bir amaki o'tiribdilar, bularga ta'zim qilishimiz kerak deb e'tirof qilyapti. O'sha tamal toshlari islomni din va fanga ajratmaslik oqibatida yuzaga kelgan. Bugun eng katta xatolardan biri din alohida, e'tiqod alohida narsa-yu, fan alohida narsa deb tushunish. Mana bu narsani biz oldin bu to'siqni o'rtadan olib tashlashimiz kerak. Din insonning shaxsiy e'tiqodi, lekin fan insoniyatga manfaati yetish kerak bo'lgan urinishlar barchamizning vazifamiz. E'tiqodimizdan qat'iy nazar barchamiz insonga manfaat keltiradigan ilmiy narsalarda birlashligimiz kerak. Undan tashqari gaplarini boshida aytdilar, aql bilan naql masalasi. Imom Maturidiy rahimahullohni aql va naql tendensiyalarida, ya'ni boshqa toifalardan farqlari aqlni o'ziga munosib bo'lgan e'tiborini berganlarida bo'lgan. Bugun masalan xavorij toifalar bor, o'sha radikal qarashdagi qo'liga qurol olib musulmonlarni, tinch aholini o'ldirishlikka fatvo berayotganlar aql tendensiyasini ya'ni yo'qqa chiqargan odamlar. Ular Qur'ondan bitta oyatni o'qib, kimni bo'lsa o'ldir degan oyatni Qur'on shunaqa deyapti-yu deb odam o'ldirishyapti. Qur'onga suyandigi deb. Imom Maturidiy aytadilarki, yo'q, Qur'onni biz uchun diniy manba sifatida, ya'ni dinimizga amal qilishimiz uchun asosiy manba sifatida qabul qilar ekanmiz, uni tushunish uchun asosiy omil, asosiy unsul aql degan. Aqlsiz bu kitobni tushunib bo'lmaydi. Aqli yo'q odamlarga bu kitobni xitobi ham bo'lmaydi. Shuning uchun aqlga alohida urg'u berishimiz kerak deganlar. Endi albatta uchinchi ma'noda takliflari ajoyib. Din ulamolari, men doim shuni ta'kidlayapman imkon bo'lgan paytda, Islom sivilizatsiya markazi atrofida barcha fan, ilm odamlari
birlashish kerak, yig'ilish kerak. Ximiklar, fiziklar, biologlar, din sohasidagi aqida tushunchasidagi ulamolar shu joylarda shoba-shobalarga bo'linib, insoniyat uchun, taraqqiyot, kelajak avlodimiz uchun kuchli bir jamiyat qoldirishlik asosiga, fundamentiga ya'ni urg'u berishimiz kerak. Mana shu ma'noda aytayotgan gaplari faqat jurnal bilan emas, katta bitta maqsadni oldinga qo'yib harakat qilishlikni ya'ni kelishib, birlashib urinishimiz kerak bo'ladi. Biz keyingi paytlarda shu taraqqiyot masalalarida yoki shu islomni o'rganish masalalarida, balki shu aqoid masalalarida, fiqh masalalarida, usulul fiqh masalalarida balki yetarli bilimga ega bo'lmaganligimiz sabab bo'layotganda deb ham ba'zida o'ylab qolamiz-da. To'g'ri. O'zi aslida o'sha islom ta'limotini noto'g'ri talqin qilishlikka urinish aslida islomga muxolif bo'lgan radikal siyosiy qarashlarga tegishli. O'sha bizni ichimizda musulmonman deb yurgan yosh yigitlarimiz, 19-20, 25 yoshga kirib-kirmaganlarni boshlarini aylantirayotgan orqa plandagi islom muxoliflari bizni usuli fiqh va usuli dinimizga hujum qilishdan boshlagan ishni. Men bu arabiy istilohda, ya'ni islom istilohi bilan aytdim. Bugungi til bilan aytganda, islomning bugunga qadar oyog'ida tikka turib quvvat bilan yetib kelishligiga ikkita unsur sabab bo'lgan. Bittasi usulul fiqh, ya'ni fiqhni biz amaliyotda amal qilishimiz kerak bo'lgan jabhaning metodologiyasi. Qanday qilib fiqhga amal qilamiz desa, buning usuli ishlab chiqilgan. Avvalo Imom Shofiiy tomonidan asos solingan, lekin buni rivojlantirgan Hanafiylar bo'lgan. Ikkinchi unsur aqidaning usuli, ya'ni aqida metodologiyasi. Aqidaga qanday metod bilan e'tiqod qilishimiz kerak? Buni Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar asos solgan, Mavaraun Nahr 100% Maturidiy bo'lgan, Shofiiy mazhabining ulamolari amal qiluvchilari 100% Ash'ariy bo'lgan. O'sha metod bilan himoya qilingan. Bugun ichimizdagi yoshlarimizni boshini aylantirayotganlar mana shu ikkita metod yo'qligidan foydalanyapti. Biz mana shu metodologiyani, usulimizni qaytadan jonlantirishimiz kerak. Bizda bor, kitoblarimizda bor, ulamolarimiz yetarli, balki kamchiligimiz ham bordir, lekin bu kamchiligini to'ldirib, yoshlarimizga bu metodni qaytadan qo'llarga berishimiz kerak. Shunda bizning aqidamizga, amaliyotimizga tashqi xuruchlarning kuchi mutlaqo yetmaydi. Abror aka, sizga rahmat. Bugun siz orqali, ya'ni siz bilan suhbatlash orqali biz juda katta bir bilimlarga ega bo'ldik va xulosalar chiqardik. Eslatib o'tamiz, biz bilan bugun suhbatda Toshkent Islom instituti axborot markazi rahbari, Islom sivilizatsiyasi markazi bosh ilmiy xodimi Abror aka, rahmat. Salomat bo'linglar, rahmat. Charchamang aka. Bo'pti, rahmat. Xo'p. Mana birodarlar, Imom Maturidiy rahimahullohning ta'limotlariga juda katta urg'u berilyapti. Sababi busiz. Bizni ichimizdagi radikal qarashdagi tushunchadagi odamlarni muolaja qilib bo'lmaydi. Imom Maturidiy rahimahullohga hujum qilayotganlar islom ta'limotidagi aqidamizni buzish uchun urinayotganlar hisoblanadi. Bunga xizmat qilayotganlar xoh bilib xoh bilmasdan dushmanga xizmat qilayotganlardir. Ulamolar bil ittifoq aytishadi. Bil ittifoq. Usmoniy xilofati 700 yil islom ta'limotlari asosida o'z xalqlarini himoya qilib boshqarib kelar ekan, har bitta madrasada usuli fiqh, usul aqida, usuli din ta'limotlari o'rgatilgan. Har bitta madrasada, har bitta manhalada. Tabiiy bu. Boshqa fanlarni ko'ring. Masalan, siz institut, universitetlarga kiring. Akademiyalarga boring. Fan, masalan, sizga falsafani o'qitmoqchimi? Falsafaning o'qitish metodologiyasini oldin o'qitadi. Falsafani metodologiyasi bor. U joyda kalit so'zlar bor. U so'zlarni qanday tushunish kerak? Bundan keyin shu so'z zikr qilinsa, mana bu ma'noda, mana bu doirada tushunishimiz shart degan asosni boshida o'rgatib qo'yadi. Keyin falsafa bilan gaplashsangiz, odamlar tushunaveradi bir-birini. Bugun o'sha metodologiyaga
hujum bo'ldi. Usmoniy xilofatiga xiyonat qilib, musulmonlar suqutga uchragandan keyin, madrasalar tamomila yer bilan yakson qilingandan keyin, endi islom ummatining ichiga har turli tushunchadagi odamlarni tiqish boshlandi. Bugun eng ko'p takrorlanayotgan o'sha radikal tushunchadagi bolalarga e'tibor qarangda, nima deydi? Biz hadis va sunna Qur'ondan o'zimiz olamiz deydi. Ha, hadis va Qur'ondan o'zi olishlikni da'vo qilganlarning qo'lida metodologiya bo'lmaganligi uchun faqtulul mushrikina haythu vajattumuhum, mushriklarni qayerda bo'lsa borib o'ldiring degan oyat bilan odam o'ldirib yurishibdi. To'xta, bu oyatni nimaga sen amal qilyapsan desangiz, Qur'ondan dalil keltirdim deyapti. To'xta, bu oyatning metodi bor. Bu oyat qayerda nozil bo'lgan, kimga qarshi nozil bo'lgan, nima uchun nozil bo'lgan, nimaga amal qilingan bunga degan savollarning javobi bor tagida. Bu oyatning dalolati bor, nimaga dalolat qilyapti? Mana bu metod olib qo'yilganligi uchun yoshlarimiz ichida Qur'onga amal qilyapman, sunnatga amal qilyapman degan xom xayol, g'urur bilan bir qancha jinoyatlarga qo'l urilyapti. Mana bu joyda hozir Abu Dujonami kim? Abu Dujona savol berdi. Yuqorida ko'zim tushib ketdi, agar o'sha savol bo'lsa, nima Imom Buxoriy adashganmi deyapti. Ya'ni metodologiyadagi falsafiy tushuncha shu bularda. Bular o'zi falsafaga urg'u beradi, matnni to'g'ri tushunmaydi. Masalan deylik, Yusuf Davron chiqib aytayaptiki, Imom Maturidiy bilan Imom Buxoriy orasidagi farq. Deyapti-da, men aytayapmanki, Maturidiyni oqlasam, Abu Dujona aytayaptiki, nima Buxoriy adashganmi deyapti. Bu gapimdan Buxoriy adashganmidi degan gap kelib chiqmaydi Abu Dujona. Bu gapimdan Yusuf Davron adashgan degan gap kelib chiqiladi. Buxoriyning ham o'zlarini gaplarini, fikrlarini ahli sunna val jamoaga suyantiradigan ya'ni urvatul wisqosi bor. Imom Maturidiyning ham o'zlarining aqidalarida, aqidalari Abu Hanifa rahimahullohga suyanishligida urvatul wisqosi bor. Bu joyda yagona ehtimol va to'g'ri ehtimol Yusuf Davronning adashganligida. Kam min a'ibin qawlan sahiha va afatuhu min al-fahmi as-saqimi. Qancha to'g'ri sahih so'zlar bor, lekin uni tushunuvchi odamning fahmi buzuqligi uchun noto'g'ri tushunib olgan. Noto'g'ri tushunib olgan Yusuf Davron noto'g'ri tushunib olgan. Zohir kalimasini kitobi sunnat deb tushunib olgan. Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylar zohir kalimasini mutlaq kitobi sunnat deb tarjima qilmagan. Hech joyda metodologiyani bilmaganligi uchun, usulni bilmaganligi uchun zohir kalimasi bilan odamlarni boshini aylantiryapti. Zohirni ta'rifini o'rgansangiz, orqasida ehtimolli bo'lgan dalolati bir necha vajihni ko'targan matnlarga zohir deyiladi. Bu metodni tushunmagandan keyin nima deyapti? Ha, Maturidiylar kitob sunnatga amal qilmas ekan deyapti. Bu metodni tushunmagan odam nima deyapti? Ha, Maturidiylar Imom Buxoriyga qarshi ekan deyapti. Sahobalarni so'kkan ekan deyapti. U jumlalarni o'qib yuqori pastli bilan birlashtirsangiz, Imom Maturidiylar metod usul bilan harakat qilishganligini ko'rasiz. O'sha asosda ahli sunnaning aqidasini himoya qilganligini ko'rasiz. Birodarlar, suhbatni yakunlaymiz shu joyda. Hozir bitta yana zarur ishlarimiz bor. Duo qilib turinglar, ishlarimiz sal yengillashsa, ya'ni darsga ham vaqt ajratish imkoniyatimiz bo'lsin. Biroz ish ko'payib ketdi bizdan, ko'p odamlar o'sha anjumanga ketishgan Samarqandga, bu yoqdagi ishlar bizga qolib ketdi. Kuch quvvat bersin hammamizga. Sizlarning duoyilarga muhtojmiz. Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarga qarshi til uzatayotganlarni tilini o'zida yo'q, uning jumlasi, mazmuni, nimani, mafhumini keltirishdan oldin bilinki adashgan odamlar. Bu gapimiz ilmiy asosda suyangan, buni isbotini keltiramiz. Tez kunlarda inshaalloh Alloh umrimizni berib tursa. Imom Maturidiy, Imom Ash'ariylarning matnlari, Imom Maturidiy, Imom Ash'ariy ulamolarining matnlarini keltirib, mana ko'rdinglarmi, shunga ko'ra bular adashgan degan xulosalarga ishonmanglar. U xulosalar xiyonat ustiga qurilgan xulosalar. Bittasini fosh qilgandik, ko'pini fosh qilganmiz, bittasini ustida turibmiz hali ham. Zohir kalimasidagi xiyonatini oshkor qilganmiz. Hali tavba qilishgani yo'q, kechirim so'rashgani yo'q, uzr so'rashgani yo'q. O'zlaricha kitobning raqamini aytib, mavzudan qochish bilan ovora ular.
Lekin hali raqam masalasida ham ular keltirgan o'sha kitoblarni bitta-bittadan ko'rib chiqyapmiz hozir. Bitta-bittadan. Yusuf Davron kitoblarining orasidan ham o'ziga kerak bo'lgan jumlanigina kesib olib, yuqori bilan pastidagini bekitgan xiyonatlarini ochamiz inshaalloh. O'sha matnlarda Imom Juvayniyning matnlarida, Imom Roziyning matnlarida, Imom Amidiyning matnlarida, Imom Ijiyning matnlaridagi xiyonatlarini inshaalloh birma-bir ilmiy asosda ochamiz. Ommaning tushunishligini endi e'tiborga olmaymiz. Ya'ni biz ommani tilida gapirayotgandik, endi xos bo'lgan bu fanning metodologiyasini qayta jonlantirish yo'nalishida ularning qilayotgan xiyonatlarini ahli ilmlar nazdida qanday xiyonatga yo'l qo'yayotganligini ochishga harakat qilamiz. Alloh taolo kuch-quvvat bersin barchamizga. Bunga o'xshagan mavzular albatta bugun dolzarb mavzular sirasiga aylandi. Sizlardan alohida sizlar uchun alohida tashakkur aytaman. Ajratgan vaqtingizlarga rozi bo'lasizlar. Alloh nasib qilsa yana kelasi suhbatlarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar. Subhanakallohumma va bihamdik. Nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.